21 mart 2026 yil vazirga xizmatga keldik. Shuhratning olatoysini o'lchab beramiz hozir, xudo xohlasa. Jonivor. Boqqanga rahmat deb qo'yasizlar kommentariyada. Kallasini ko'taring, kallasi osmonga ne deb tursin. Oyog'ini bir qo'ysa minadi. Bir qo'ysin oyog'ini. Oho. Oyog'i tushdi. Bo'l, qoch. Ana mindi bu. 811 kilo jonivor. Bu yoqdan chiqarasan, bu yoqdanmi? Bu yoqdan chiqarasan. Yana mol. Boqqanga rahmat deb qo'yasizlar. 811 kilo chiqdi bu. Akalar, bu mol sotiladi. 811 kilo. Adres Vazirda, Gurlan. Egasining nomerlarini yozib qo'yamiz. Telefon gaplashib, ko'rib, kelishib olaverasizlar. Jonivor. Yana mol. Necha yosh bo'lgan bu? Yosh o'xshaydi. Yaqinda. 4 bo'ldi.